Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugun siz bilan biz salib urushlari haqida gaplashamiz. Sizlarga ma'lumki, bu salib yurishi Yevropa davlatlarining yoki katolik cherkovini boylik ilinjida sharq mamlakatlariga qilingan yurishlari hisoblanadi. Salib yurishlardan cherkovni ko'zlagan maqsadi shunday ediki, ya'ni sharqda yanada katta hududlarga ega bo'lib, o'z ta'sir doirasini u mintaqalarga ham, demak, yoyishni istar edi. Katolik cherkov tomonidan bu salib yurishlari tashkillashtiradi. Jami 8 salib yurishlari tashkil etilgan. Ya'ni o'sha 1096-dan 1270-yilga qadar 8 salib yurishi tashkil etilgan edi. Endi salib yurishlari uchun aynan o'sha 11-asrning oxirida qulay vaziyat vujudga keldi. Ya'ni bu paytga kelib saljuqiylar Kichik Osiyoni deyarli katta hududini istilo qilgandi va aynan o'sha xristianlar ziyorat qiladigan yo'llar va Qudusga boradigan yo'l saljuqiylar tomonidan egallangani uchun o'tish xavfli bo'lib qoladi. Aynan o'shanday vaziyatda, demak, Vizantiya imperatori garchi papa bilan kelishmasa-da, demak, papadan yordam so'rashga majbur bo'ladi. Va Rim papasi Urban II 1095-yilda Fransiyaning janubidagi Klermon shahrida, demak, nutq so'zlaydi. Va u o'z nutqi davomida, demak, xristianlarni, demak, Isoni qabrini ozod qilishga hammani chorlaydi. Va olomon to'plangan xalq Xudoning xohishi shu, Xudoning irodasi shu degan shiorlar ostida, demak, salib yurishlarini boshlashadi. Va salibchilar gazlamalardan butni shaklini, demak, qirqib olib o'z kiyimlariga tikib olishadi. Shuning uchun tarixda bu yurishlar salib yurishlari nomi bilan kirgan. Salib yurishlarida Yevropada aholining turli qatlamlari ishtirok etgan va bu qatlamlar hammasini o'zining maqsadlari har xil bo'lgan. Misol uchun, dehqonlarda salib yurishidan ishtirok maqsadi nima edi? Dehqonlar, demak, Yevropadagi og'ir hayotdan qutulib, u yerda, demak, ma'lum miqdorda yerga, boylikka va farovon hayotga ega bo'lish uchun aynan bu salib yurishlarda ishtirok eta boshladi. Va bundan tashqari salib yurishda yana ritsarlar juda ko'pchilikni tashkil etgan. Aynan ritsarlar ham shon-shuhrat yo'lida, boylik yo'lida bu yurishlarga chiqqan. Sababi Yevropada o'sha o'rta asrlarda mayorat degan tizim mavjud bo'lgan. Mayorat tartibiga ko'ra oilada o'sha boylik faqatgina katta o'g'ilga meros bo'lib qolgan. Qolgan farzandlarga esa ma'lum bir miqdordagi mulkgina tekkan. Shuning uchun ham ko'pgina Yevropa ritsarlari boylik shon-shuhrat yo'lida bu salib yurishlarda ishtirok etgan. Gertsoglar, graflar, qirollarning va imperatorlarning bu salib yurishlari maqsadi ular yanada kattaroq hududga, yanada katta xalqqa ega bo'lish uchun bu yurishlarda ishtirok etgan. Savdogarlar ham o'sha qo'shin ortidan borishgan va ular sharq mollari bilan savdo sotib qilish orqali tezda boyib ketishni o'z oldilariga maqsad qilib qo'yishgan. Salibchilar o'zlarining yurishlarini payg'ambarni qabrini ozod qilish bilan, demak, niqoblashgan va salib yurishlarda, demak, ishtirok etishgan. Birinchi salib yurishlarda, demak, rohib Pyotr Aminskiy va ritsar Volter Galyaklar butun Fransiya, Germaniya qishloqlari bo'ylab yurib, demak, dehqonlarni, aholini salib yurishlariga da'vat etgan. Va 100 minglab, demak, o'sha dehqonlar ularning orqasidan ergashgan. Va dastlabki to'qnashuvlarda yo'q, bu dehqonlarning ko'pchiligi qirilib ketadi. Keyinchalik 1096-yilda Konstantinopolga o'sha Germaniya, Fransiyadan ritsarlar to'plana boshlaydi. Ularning hammasi, demak, harbiy ta'lim ko'rgan, qurollangan ritsarlardan tashkil topgan edi. Va ular
Alexey birga qasamiyat qilishadi. Alexey birni ritsarlarni o'ziga qasamiyat qildirishdan ko'zlagan maqsadi shundan iborat ediki, ya'ni sharqdagi tuzilajak davlat siyosiy jihatdan Konstantinopolga qaram bo'lishi kerak edi. Va shu tariqa birinchi, demak, ritsarlarning salib yurishlari boshlanadi va 1096-1099 yillar oralig'ida birinchi salib yurishlari tashkil etildi. Salib yurishlari jarayonida juda katta qirg'inbarotliklar ham ro'y beradi. Jumladan birgina jome masjidida salibchilar 10 ming musulmonni qirib yuborishgan. Faqatda yahudiylar ibodatxonasi sinagogada ham, demak, katta yong'inlarni qilishgan, u hattoki bolalarni ayashmagan. Va o'sha vaqtda shunday bir odat bo'lganki, salibchilar o'sha qaysi uyga bostirib kirib, kiraverishiga qalqonlarni osib qo'yishgan. Bu shunday dalolat berganki, o'sha uy butun mol-mulki bilan o'sha ritsarga tegishli ekanligini anglatgan. 1096-1099 yillardagi birinchi salib yurishlar natijasida Edessa Tripoli grafligi, Antioxiya knyazligi va Quddus qirolligi tashkil etildi. Ularning ichida eng kattasi yeriga aynan Quddus qirolligi hisoblanadi. Salibchilar bosib olgan hududlarni 200 yilcha o'z qo'lida saqlab turishadi. Va o'sha bosib olgan hududlarida aholidan, demak, xiroj solig'i joriy etiladi, ya'ni hosilning 3dan 1ini olishgan. Bundan tashqari yana qirollikka, katolik cherkoviga yana alohida soliqlar to'lash talab etila boshlaydi. Natijada bu bosib olingan o'lka aholisi zulmga chiday olmay, tez-tez qo'zg'olonlar ko'tarib turishgan. Salibchilar bosib olgan yerlarda uzoqroq o'z hukmronligini saqlab qolish uchun diniy ritsarlik ordenlarini ham tashkil eta boshladi. Oldingi rohiblik ordenlari ham bo'lgan, bu ordenlar asosan nima bilan shug'ullangan? Ular tinch paytda aholiga beg'araz yordam ko'rsatishgan. Diniy ritsarlik ordenlari a'zolarining asosiy ishi bu urush bo'lgan. Va mana shu diniy ritsarlik ordenlarini tashkil etish bilan sharqdagi o'zini mustamlakachiligini Yevropa qirollari yoki cherkov saqlab qolishga intilgan. Va albatta sharqqa jo'natilayotgan ritsarlarga ular borishdan oldin qasam ichishgan. Ya'ni ritsar boylik to'plamasligi, mol-dunyo uylanmasligi va cherkovni aytganlarini so'zsiz bajarishi shart edi. Shu tariqa Angliya, Fransiya, Germaniya qirollari va cherkov o'z diniy ritsarlik ordenlarini tashkil etdi. Mana shunday ordenlardan dastlabkisi Ioniylar yoki uni Gospitallerlar ham deb atashadi. Ioniylar ordeni hisoblanadi. Keyinchalik musulmonlar Falastinni egallagandan keyin bu Ioniylar ordeni dastlab Rodos oroliga, keyinchalik Malta oroliga ko'chib o'tadi. Ikkinchi bir diniy ritsarlik ordeni bu Templerlar ordeni hisoblanadi. Buni ko'pchiligi fransuz ritsarlaridan tashkil topgan. Templer va Kromontida, ya'ni xram bu ibodatxona so'zidan kelib chiqqan. Templerlar ordenlari faqat o'sha xayriya ishlari bilan shug'ullanmasdan, ular sovg'a salomdan tashqari, demak, sudxo'rlik bilan ham shug'ullanishgan. Keyinchalik aynan o'sha butun Yevropada ularning boyliklari haqidagi tarqalgan o'sha mishmishlar ularni boshiga yetadi. Va Fransiya qiroli Filip IV 1307 yilda o'sha buyuk magistrni, ya'ni Templerlarni boshlan, demak, qamoqqa olishga buyuradi. Va shu bilan butun o'sha Templer ordeni a'zolari qamoqqa olinadi, ularning boyliklari musodara qilinadi. Va 1314 yilda aynan o'sha buyuk magistr Filip IV'ning buyrug'i bilan qatl etilgan.
Uchinchi diniy ritsarlik ordeni, bu nemislarning ordeni hisoblanadi, buni Tepton ham deyishgan lotincha. Aslidan nemis ritsarlarining ordeni hisoblanadi. Aynan bu ham din bilan niqoblangan. Keyinchalik ular ham o'sha 13-chi asrdagi Boltiq bo'yidagi yurishlar natijasida bu orden ham, demak, Boltiq bo'yiga ko'chib o'tadi. Biz yuqorida birinchi salib yurishlari haqida aytgandik, keyinchalik 1147-1149 yillarda ikkinchi salib yurishlari tashkil etgan, bevosita bu salib yurishlarini Kler va monastir abbati Bernard o'sha tashkil etadi va u Fransiya qirolini bu salib yurishlariga chorlaydi va uni chorlovga javoban Fransiya qiroli Ludovik VII, demak, aynan ikkinchi salib yurishlarini tashkil etadi. Lekin bu ikkinchi salib yurishlari ham muvaffaqiyatsiz yakunlanadi. Ya'ni salibchilar mag'lubiyatga uchraydi. 1187 yilda Misr sultoni Salohiddin Ayyubiy jihod e'lon qiladi va salibchilardan Quddusni tortib oladi. Va aynan o'sha katolik cherkovini chaqirig'i bilan 3-chi salib yurishlari tashkil etiladi. Bu salib yurishlar 1189-1192 yillarda bo'lib o'tgan. Salib yurishida Fransiya qiroli Filip II Avgust, Angliya qiroli Richard Sheryuraklar ham ishtirok etgan. 3-chi salib yurishlari ham salibchilarning mag'lubiyati bilan yakun topadi. Keyinchalik Papa Innokentiy III yangi o'sha salib yurishlarini tashkil etadi. Bu tarixga 4-chi salib yurishlari nomi bilan kirgan 1202-1204 yillarda bo'lib o'tadi. Bu salib yurishlarida Venetsiya salibchilarini 85 ming marka kumush evaziga, ya'ni Kichik Osiyoga o'tkazib qo'yishi kerak edi. Lekin salibchilar kelishilgan to'lovning 3dan 1 qismini to'lay olmaydi. Ana o'shanda venetsiyaliklarning taklifi bilan ular Konstantinopolni talashga rozi bo'ladi. Va aynan bahona kerak edi ular uchun, bunday bahona ham tayyor edi. Chunki Isak II Angel ukas tomonidan, demak, taxtdan tushirib ko'ziga mil tortilgan edi. Konstantinopol esa Venetsiyaning O'rta Yer dengizidagi asosiy raqibidir. Va mana shu raqibidan qutulish uchun ham aynan salibchilarni Konstantinopolni talashga da'vat etadi. 4-chi salib yurishi shunisi bilan xarakterlanadiki, garchi o'sha Isoni qabrini musulmonlardan ozod qilish maqsadida tashkil etilgan bo'lsa-da, bu 4-chi salib yurishida xristianlar xristian davlatini talashadi. Mana shu 4-chi salib yurishi ochko'zlik, boylik ilinjida tashkil etilgan yurish ekanligini yaqqol isbotlab beradi. 20 minglik qo'shin bilan yarim million aholisi bo'lgan Konstantinopol salibchilar tomonidan talanadi. Va bu yerda yangi davlat vujudga keladi. Buni o'sha tarixga biz Lotin imperiyasi deymiz. 1204-1261 yillarda yangi bir davlat Lotin imperiyasi vujudga keldi. Bu Vizantiya davlatining o'rnida. Birinchi imperator etib o'sha salibchilardan bo'lgan Flandriya grafi Balduin imperator etib tayinlandi. Lekin Lotin imperiyasi to'liq o'sha Vizantiya yerlarini, demak, istilo qila olmaydi. Bunga o'sha Yunonlarning mardonavor qarshiligi sabab bo'ladi. Aynan o'sha Lotin imperiyasi davrida Yevropada Vizantiyada, demak, Konstantinopol patriarxi o'rnini, demak, katolik ruhoniysi egallaydi. Yevropadagidek kabi qasrlar ko'tariladi va dehqonlar shaxsiy qaramlikka tushiriladi. Keyinchalik Mixail VIII Paleolog, ya'ni Nikea imperatori 1261 yilning 15 avgustida Konstantinopolga kirib keladi va Vizantiyani qayta tiklaydi. Shu bilan Lotin imperiyasi, demak, tugatiladi. Keyinchalik salibchilar 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi salib yurishlarini ham tashkil etishadi. Masalan, 5-chi salib yurishlarda bolalar salib yurishi deydi. Bunda asosan yevropalik yosh bolalar ishtirok etgan. Keyinchalik uni Misr savdogarlari ikkita kemaga olib, qul qilib sotib yuborishadi. 6-chi salib yurishlarda ham aynan o'sha papani chaqirig'i bilan
Fridrix ikkinchi 6-chi salb yurishlarida ishtirok etadi. U Suriyaga yurish qiladi. Lekin u ham bu salb yurishlarida muvaffaqiyat qozona olmaydi. Va oxirgi salb yurish, ya'ni 8-chi salb yurishini Fransiya qiroli Ludovik 9 1269-1270 yillarda demak ishtirok etadi va bu salb yurishi ham muvaffaqiyatsiz yakunlanadi. 13-chi asrdagi Yevropadagi o'zgarishlar tufayli salb yurishlari to'xtab qoladi. Bunga nimalar sabab bo'ldi? Birinchidan, Yevropadagi o'sha qishloq xo'jaligidagi o'zgarishlar, ya'ni o'rmonlar kesilib, yangi yerlar ochila boshlandi. Yer taqchil bo'lgan joylarda aholi esa shaharlarga ketib, shahar aholisiga hujumlasha boshladi. Va aynan o'sha shahar aholisi ham, mayda o'rta feodallar ham qirolning, ya'ni yagona mustahkam qirolning atrofida markazlashgan davlat tuzishdan manfaatdor bo'ldi. Va ritsarlar ham salib yurishidan ko'ra qirol qo'shinida demak xizmat qilishni afzal bila boshladi. Va savdogarlar ham demak sharqda demak darbadar yurishdan ko'ra tinchgina o'z uylarida, o'z shaharlarida demak savdo qilib boyishni afzal bila boshladi. Va shu tariqa salib yurishlari asta-sekin to'xtab yakunlanadi. Salibchilar o'zining asosiy maqsadi sharqdagi yangi xristian davlatini vujudga keltirish asosiy maqsadi edi. Bu narsa amalga oshmaydi. Lekin salib yurishlari Yevropa uchun o'ziga xos bir dunyo, ya'ni ilm ma'rifat uchun yangi bir qirralarni ochib berdi. Aynan salib yurishlari tufayli Yevropaga juda ko'p sharqdagi yangiliklar, ixtirolar kirib keldi. Feodallarning turmush tarzida ham keskin o'zgarishlar paydo bo'la boshladi. Va ular sharqdagi o'sha shohona hayotni ko'rib, yoki bo'lmasa pul to'lov evaziga o'zining dehqonlarini, demak, qaramlikdan ozod qila boshladi. Shuning bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz.